Mani ismim Tamanno, T harfiga Twix bilan топленка olib keldim. Mani ismim Adiba. Hozir ko'p kasalliklar bo'layotgani uchun sizlarga Mani ismim Nazira, bilib qo'yinglar, Amina emas. Shuning uchun N harfiga noski olib keldim. Mani ismim Mohlaroy, shuning uchun machalka bilan maska oldim. O, yuzga bunaqa maska ekan. Mani ismim Orzu, shuning uchun men O harfiga oynacha olib keldim. Mani ismim Sabina, shuning uchun S harfiga stik olib keldim. Mani ismim Roziya, har doim shunaqa shirin bo'lib yuraylik deb sizlarga shunaqa shirinlik olib keldim. Voy, hayajonli bo'lar ekan. Mani ismim Mohiy, o'shaning uchun sizlarga eng yaxshi ko'rgan ichimligim makita olib keldim. Voy, ana makita. Mani ismim Mashhura, o'shuning uchun men sizlarga mandarin olib keldim.